qadimgilarga odam o'ldirma kim odam o'ldirsa javobgarlikka tortiladi deb aytilganini eshitgansizlar lekin men sizga aytaman kimki birodariga behuda g'azablansa javobgarlikka tortiladi kimki birodariga ahmoq desa oliy mahkamada javob beradi kimki birodariga telba desa jahannam olovida javob beradi shunday qilib sen xayr ehsoningni qurbongohga olib kelganingda agar u yerda birodaring sendan xafa ekani yodingga tushsa xayr ehsoningni u yerda qurbongoh oldida qoldir va borib avval birodaring bilan yarash kel. shundan keyin kelib xayr ehsoningni bajo keltir sen raqibing bilan qozixonaga borarkansan yo'l yo'lakay u bilan kelishishga shoshil toki raqibing seni qoziga qozi esa mirshabga topshirib seni zindonga tashlamasin senga chinini aytayin oxirgi tiyiningni bermaguningcha u yerdan chiqolmaysan sizlar ko'z evaziga ko'z tish evaziga tish deb aytilganini eshitgansizlar lekin men sizga aytaman yomonga qarshi chiqma kim sening o'ng chakkangga ursa unga ikkinchisini ham o'gir kim sen bilan davolashib ko'ylagingni olmoqchi bo'lsa unga to'ningni ham berib yubor kim seni bir chaqirim yo'l yurishga majbur qilsa u bilan ikki chaqirim yur sendan so'raganga ber sendan qarz olmoqchi bo'lgandan yuz o'girma yana qardoshingni sevgin dushmaningdan nafratlan deb aytilganini eshitgansizlar lekin men sizga aytaman dushmanlaringizni sevinglar sizni la'natlaganlarni duo qilinglar sizdan nafratlanganlarga yaxshilik qiling sizning nomingizga isnod keltirganlar uchun sizga jabr zulm o'tkazganlar uchun ibodat qilinglar shunda siz osmondagi otangizning o'g'illari bo'lasizlar chunki u o'z quyoshini yovuzlar ustida ham yaxshilar ustida ham balqitadi yomg'irini solihlar ustiga ham fosiqlar ustiga ham yog'diradi agar sizni sevadiganlarnigina sevsangiz bundan sizga rahmat bo'lurmi solihchilar ham xuddi shunday qilishmaydimi agar siz faqat birodarlaringiz bilangina salomlashsangiz qanday fazilatli ish qilgan bo'lasizlar butparastlar ham xuddi shunday qilishmaydimi shunday qilib osmondagi otangiz barkamol bo'lgani kabi siz ham barkamol bo'linglar